Assalomu alaykum hammaga. Mani xos qiladigan video murojaatim Jahongir Otajonovga. To'g'ri, hali yoshmiz. Oz gapiradigan gaplarim ko'pchilik yoqmasligi mumkin. Buning uchun uzr so'rayman. Shu videoni ko'rgandan keyin to'g'risi dilim og'ridi. O'zimni shaxsiy fikrim bildirib o'tmoqchiman. Jahongir aka, o'sha san'at musiqa shariatda nomaqbul, ya'ni o'sha harom demoqchisiz-da, to'g'rimi aka sizam? O'sha san'atni orqasidan hamma narsaga erishib bo'lib, o'zi ham harom deb ibodatga kirib ketyapsiz. Ibodat kirganingizga gap yo'q, biz tan olamiz, hurmat qilamiz, hammamizga nasib qilsin. Lekin aka, o'zingiz ham kambag'alchilikdan, yo'qchilikdan aka nimalar niyat qilib san'atga kirgansiz-da, o'sha o'ylagan niyatlaringiz hammasiga erishib bo'lib san'atni orqasidan aka, kerak bo'lsa siz san'atni orqasidan aka pul topib ro'zg'oringiz tebratgansiz, oilangizni, bolalaringizga, aka, oilangizga luqma yedirgan san'atni orqasidan kelgan pulga, san'atni orqasidan uy joy qilgansiz, moshina, hamma mol mulkingiz, davlatingiz, hamma narsangiz san'atni orqasidan bo'lgan, kerak bo'lsa hozirgi qilayotgan bizneslaringiz ham san'atni orqasidan kelgan narsa bo'ladi, hammasi aka. Yana siz nonko'rlik qilib, aka, yegan o'zingizni yegan noningizni harom deyapsiz. Harom deb hammaga oshkor qilyapsiz, aka. Znash bundan kelib chiqadiki, san'at harom bo'lsa, san'atni orqasidan kelgan narsalar ham harom bo'ladimi? Ha? Sizning fikringizcha, san'at harom bo'lsa, sizga o'sha san'atni orqasidan topgan hamma mol-mulkingiz, hamma narsangiz harom hisoblanadi, aka. Ibodatga kirib ketsangiz ham, o'sha san'atni orqasidan topilgan narsalar haromligi ustun turadi. Ras sizning fikringiz shunaqa ekan, harom deyapsiz. Keling, mamnun qiling, aka. Ras qo'lingizdan kelsa, ibodatga kiryapsizmi? San'at orqasidan topgan mol-mulk, uy-joy, hamma narsangiz yoki moshina, pul, hamma narsangiz siz ehson qilvoring odamlarga. Yo'qchilikdan kiring, ibodatga yo'qchilikdan boshlang. Ha? Oldin qanaqa bo'lgan? Shunaqa boshlang, qo'lingizdan keladimi? Oq yaktakda kiring ibodatga, o'sha oq yaktaga ham, aka, san'atdan kelgan pulga bo'lmasligi kerak. Boshqa ish topib, boshqa ishda ishlab ushundan kelgan pulga oq yaktak olib kiring, qo'lingizdan keladimi yo'qmi, aka? Nima qilasiz o'zingizni, noningizni harom deb, hamkasblaringizni dilini og'ritib, qancha ustoz san'atkorlarni dilini og'ritib, dars berib bizga yosh san'atkorlarni tayyorlayapti-da shular hozir. Yosh san'atkorlarni dilini og'ritib, nima qilasiz hammaga oshkor qilib, xalqqa fikrini o'zgartirib, san'atga bo'lgan fikrini o'zgartirib chiqib ketib, oshkor qilib chiqsangiz, Sardor Rahimxonlarga o'xshab chiqib keting, hech kim bilmasin. Sizni gapirayotgan gapingiz hozir amalingizga to'g'ri kelmayapti. Xuddi san ibodat kirganingizni ham qanaqadir bir PR qilib, mana shu shov-shuv qilib, kommentariy, like, prosmotrlarni yig'ib keyin chiqib ketayotganlarga o'xshayapsiz-da. PR, shu yerda ham PR ko'zlayapsiz-da. Putin Rossiya chegaralari qachon ochilishini aytdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin koronavirus bilan bog'liq vaziyat yaxshilanishi bilan oq mamlakat chegaralari ochilishini va boshqa davlatlar bilan aviaqatnovlar qayta tiklanishini ma'lum qildi. U bu haqda ayni paytda o'tkazilayotgan matbuot anjumanida gapirgan. Men fuqarolarimizni ichki turizm imkoniyatlaridan foydalanishni istardim, degan Putin. Unga ko'ra, pandemiya sharoitida mamlakatda eng ko'p zarar ko'rgan sanoat bu havo transportidir. Ma'lumot uchun, Rossiyada koronavirusga chalinganlar soni 2.71 milliondan oshib ketgan. 47.994 nafar bemor vafot etgan. Lukashenko 2021 yildan yaxshilik kutmang, demoqda. Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko 2021 yil yaxshi bo'ladi deb umid qilmaslikka chaqirdi. Kelasi yilni bizni yaxshiliklar kutadi deb umid qila olmaymiz. Siz atrofimizda nima bo'layotganini ko'rasiz. Shuning uchun imkon qadar ko'proq mehnat qilish kerak, dedi Lukashenko. U shuningdek 2020 yil har tomonlama jiddiy sinov bo'lganligini ta'kidladi. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron koronavirusga chalindi. Fransiya prezidenti Emmanuel Macronda COVID-19 aniqlandi. Bu haqda prezident kanselariyasi ma'lum qilgan. Bugun respublika prezidentining COVID-19ga topshirgan testi musbat natija berdi. U test orqali tasdiqlandi, deya aniqlik kiritilgan Yelisey saroyida. Amaldagi sanitar qo'llanmalarga ko'ra, davlat rahbari bir hafta davomida o'zini ihotalaydi. U masofadan turib ishlashda davom etadi. Xabarlarga ko'ra, Fransiya bosh vaziri Jan Kasteks ham shu kunlarda prezident bilan uchrashgani tufayli bir haftalik karantinga yo'l oladi. Jon Hopkins universiteti ma'lumotlariga ko'ra, pandemiya davrida Fransiyada koronavirusdan zararlanish bilan bog'liq 2,465,126 holat qayd etilib, bemorlarning 59,4 ming nafari halok bo'lgan.
Shu vaqtgacha dunyodagi rahbarlar orasida AQSh prezidenti Donald Trump, Buyuk Britaniya bosh vaziri Boris Jonson, Braziliya prezidenti Jair Bolsonaro, Polsha prezidenti Andjey Duda, Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy va Rossiya bosh vaziri Mixail Mishustin COVID-19ni boshidan o'tkazdi. Rossiyada migrantlarning vaqtinchalik bo'lish muddati yana uzaytirildi. Koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq vaziyat tufayli Rossiyada migrantlarning vaqtincha bo'lish muddati 2021 yil 15 iyungacha uzaytirildi. Qayd etilishicha, bu borada Rossiya prezidenti Vladimir Putinning tegishli farmoni e'lon qilindi. Rossiya Federatsiyasi prezidentining 2020 yil 18 apreldagi 274 sonli Rossiya Federatsiyasidagi xorijiy fuqarolar va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning huquqiy holatini yangi koronavirus infeksiyasi keng tarqalishi xavfi munosabati bilan tartibga solish bo'yicha vaqtinchalik chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoniga quyidagi o'zgartirishlar kiritilsin. A. 1-bandning 1-xatboshisidagi 2020 yil 15 dekabrgacha degan so'zlar 2021 yil 15 iyunga qadar degan so'zlar bilan almashtirilsin, deya qayd etiladi hujjatda. Urganchga yangi hokim tayinlandi. Xorazm viloyatining Bog'ot tumani hokimi lavozimida ishlab kelayotgan Oybek Xolboyev Urganch shahar hokimi etib tayinlandi. Bu haqda Xorazm viloyat hokimligi matbuot xizmati xabar berdi. U bu lavozimda Urganch shahrini 2018 yil dekabrdan buyon boshqarib kelgan Shuhrat Abdullayevning o'rnini egalladi. Bog'ot tumani hokimi lavozimini esa Xorazm viloyati hokimligi madaniyat va aholi dam olish boshqarmasi boshlig'i lavozimida ishlagan Shavkat Yaxshiboyev egallagan. Avvalroq Peshku, Jondor va Buxoro tumani hokimlari o'zgargani, qurilish vaziri o'rinbosari Jarqo'rg'on tumaniga hokim bo'lgani, shuningdek Surxondaryo hokimining sobiq o'rinbosari Sherobodga hokim etib tayinlangani to'g'risida xabar qilingan edi. O'zbekistonning tashqi qarzi 30 milliard dollarga yaqinlashdi. O'zbekiston tashqi qarzining umumiy hajmi 2020 yilning dastlabki 9 oyi hisobi bo'yicha 29.3 milliard dollarni tashkil etdi, deb xabar beradi Markaziy bank. Yil boshiga nisbatan u 19.7% yoki 4.8 milliard dollarga oshgan. Ushbu jarayon COVID-19 virusining tarqalishi oqibatida yuzaga kelgan inqirozning ijtimoiy-iqtisodiy ta'sirini yumshatish uchun hamda hududlar va iqtisodiyot tarmoqlarini rivojlantirish bo'yicha davlat dasturlarini moliyalashtirish uchun yangi qarzlarning jalb qilinishi bilan izohlanishi mumkin. Tashqi qarz davlat va xususiy tashqi qarzlardan tarkib topgan. Ularning birinchisi 18.7 milliard dollarni tashkil etsa, ikkinchisi 10.6 milliard dollarga yetgan. Shuningdek, o'rganilayotgan davr mobaynida davlat tashqi qarzi bo'yicha 454.8 million dollar miqdordagi asosiy qarz va 263.4 million dollar miqdordagi foiz to'lovlari amalga oshirilgan. Xususiy tashqi qarz to'lovlari asosiy qarz bo'yicha 1.3 milliard dollar va foiz to'lovlari bo'yicha 242.1 million dollarni tashkil etdi. Bunda asosiy qarz va foizlar bo'yicha to'lovlarning eng katta qismini hanuzgacha neft, gaz va energetika sektori korxonalari hamda banklar amalga oshirmoqda.